Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Barcha do'stlarga alangalik salomlar. Bugun xohlasa 12-chi bo'ldi. Mana o'sha ketmon sopi uzumimiz doni shunday bo'ladi, katta sxemiz bo'ladi, mazasi ajoyib bo'ladi. Ketmon sopi, ya'ni ketmon dasta deyiladi. Uzumlarim. Yonida mana o'sha olmalarimiz bo'lib turibdi uzumlarda yonida. Uzumlar ham bo'ldi, bu ham ketmon sopi. Shunaqa bir ajoyib uzum. Tonashinda shunday bo'lib, semiz bo'ladi. Hurmatli o'rtoqlar, barcha do'stlarga alangali salom. Bari dunyoni har burchagida yurgan o'rtoqlarga. Musofirlarda yurgan o'rtoqlarimizga, hammasiga shu Ashuralik Karimovdan, Ashuralikdan alangali salomlar. Omonmisizlar? Mana uzumzorlar xudo xohlasa mana asta-asta rang olib o'sha zamatoda uzumlari bir ajoyib mana shu manzarani juda ham yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa go'zal manzaralar. Buni ko'rib odamda bahri dili ochiladi. Go'zal. Shunday bo'lib sekin-sekin rang kiraveradi bularga mana. Mana. Havolar 2-3 kunga salqin havo bergan va shabada kelib turibdi, shamol bo'ldi bizda. Boshqa joyda bilmadim. Mana 2 kun oldim. Boshqa mana 2 kun keyin uji maza kirib qopdi. Uzumlarimizga mana. Oh, zo'r. Ajoyib. Lekin hozir suvlar suvni bo'shatmaysizlar. Juda ham suvdi mana 2 kun 2 kunda suv bizda yerlarimiz o'sha dashtlik uchun suvlarni bergan. Mana yana bir bora assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar. Bugun 12-iyul, xudo xolasa yozni ham yarmiga keladik. Barcha bizni ko'rib turgan musofirlardagi o'g'il-qizlar, opa-singillarga alangali salom. Omon bo'linglar, sog'masizlar, yaxshimisizlar? Razgar leta deydi ruslar. Yozda rosa eng o'rtasidamiz. Hozirgi kunda juda ham kim maqol bor. O'sha qarilar endi o'zbekchasiga aytganda yozda issiqida issiqdimi mehnat qilgan, qishda mazza qilib yeb yotadi deydi. Kimda yozda o'sha issiqda yotaversa ko'p narsadan bexabar qolar ekan. Yozda issiqida harakat qilsangiz har kuni yozda issig'i qishda 20 kundan ham bir oyga teng kelaveradi pastda, chunki har kuni hozirgi kuni harna o'g'it berasiz, o'sha hasharot kasallikdan saqlaysiz, chimchiqdan qo'rasiz va natijada qishga bizga o'sha zaxira bo'ladi, zapas bo'ladi. Konechno yozda ishla, qishda yeb yot degan. Yozda ishlash kerak, qishda yeb yotish kerak degan maqol qisqasi. Bu bilan endi rosa endi hali ketmon tushib yerdacha urush shartda. Erta menda 2 soat, kechki payt mana hozir soat necha bo'ldi? Mana shu kechki payt mana 1 soatdan beri hovlida yuribman. Soat 7:30 bo'lib qopti. Mana shu haligi shoqini olasiz, barkini olasiz, bir tekshirib chiqasiz, shira tushdimi, o'rganib chiqasiz, qarab yurasiz. Shoptonlab pishibdi ertalab, vaqtli bozorga o'zamiz xudo xolasa. Yana changshorga ozmod ertama obrobotga qilar ekanmiz. Ertaga yaxshi yangiliklar bor yana. Bir do'stimiz xat yozibdi, tunov kuni video qildim, uzumlarda katta bo'lish qanday qilib katta qilsa bo'ladi donini boshini deb. Buni o'ylaganki, nima endi har xil pexildagi odamlar birdaniga katta bo'lib qoladigan kerak, birdaniga hech qanaqasiga katta bo'lmaydi. Uni tagida ko'rpacha qilib yog'sangiz ham, 10 kungacha tagida duo qilsangiz ham u katta bo'lmaydi. Duo qilish kerak, lekin mehnat ham qilish kerak. Katta bo'lish sabablari men aytganman, o'sha kaltagini kam qilib, oz kaltaga qo'ysangiz albatta katta bo'ladi deganman. Bundan misol hozir ko'rsatib chiqaman mana. Chunki hozirgi biyilmas, biyil, biyildan keyingini o'ylab mehnat qilishimiz kerak. Shuning uchun biyil bahorda bu dehqonchilik shunaqanga juda narsachi, biyillik qilgan narsangiz keyingi 2 yil, 3 yildan keyin bilinadi. 3 yil oldin harakat qilasiz, masalan, daraxtlarni eksangiz ham. Eng asosi tarbiya qilishda ish ko'p. Mana shu uzumlarni hozir yana ko'rsatib boraman, qaytarib aytaman. Shu odamga
nimaga shunaqa bo'lgan eni. Mana uzumlarda boshi mana kattaligini mana juda katta sababi mana yana qaytarib aytaman. 1 2 ta 3 ta ko'z qo'ygan ekanman, 4 ta ko'z qo'yganman. 4 dona mana shu ketmon sopidek tanaga mana. Qancha shu mana shu yangi chiqqan mana bulturgi shoqi bo'lsa, mana u yilgi shoqlari. Qancha kam qo'yilsa, mana endi bir boshda mevani qiladi, donni qarang mana. Buni xolagandek razmerda beraveradi mana. Mana bu uzumlarimiz mana. Volgadon uzumimiz doni katta bo'lyapti, sababi mana buni ham 2 dona, 4 dona pindik qo'yganmiz. Yana qayerda mana volgadonlarimiz. Mana bularda ham 2 tadan ko'z qo'yganmiz. Doni katta bo'lyapti. Agar tushuntira olgan bo'lsam, mana hozir yana bir tomonga kelamiz. U bir so'kinib ham yozibdi, mayli so'kinib bo'lsa ham, ay qana bo'ldim, xat yozaveringlar, so'ksalaringiz ham, boshqa qilsalaringiz ham. Shu xat yozilib bo'lsa bo'ldi. Endi so'ksa odam bir joyga kamayib qolmaydi, lekin hayron qoldim. U odam videoni ko'rib, o'sha yarim soatda ajuraka donini katta qilib beradigan ekan. Mana endi buni qarang. Bitta ko'z qo'yganman xolos, mana shuncha cho'p qo'yganman mana. Bu ham tesh hisobidek. Mana qarang endi. Yana bundan umuman qo'ymaganman mana, olib tashlaganman kali, yonidan chiqqan. Mana bu keyingi yilga meva qiladi. Mana mana undan 2 ta ko'z qo'yganman xolos. 2 ta ko'z qo'yganman. Ana mevalari, natijalar. Mana bir dona ko'z qo'yganman. Endi mevani qarang mana. Buni xolagan, xolasiz, xolamasiz ham buni har dor ko'rib olib ketaveradi. Plus mana kaltak pishiyapti. Hatto yonidan chiqqan kaltak ham pishibdi mana. Mana bitta misol bo'lsa. Oy. Mana bularda ham umuman kaltak qo'ymaganmiz. Kallaklagan yangi chiqdi mana. Mana shoxlar keyingi yilga mevani qiladi. Bu ham keyingi yilga. Yil hech qanaqada mevasi kerak emas. Mana bir bosh qilibdi. Mayli endi. Mana mana undan ham mana 10 santimetr joy qo'yganman. Mana kaltak pishiyotibdi. Yilus mana. Mana qarang. Shundan bitta 2 ta 3 ko'z qo'ygan ekanman. Shunarli bo'lgan bo'lsa agar. Mana qilgan mevasi mana. Mana kaltak pishib, keyingi yilga, bu yilga menga hech narsasi kerak emas buni. Ha, bu yil menga bu yilgi kaltak pishib olsa bo'ldi mana. Mana qaranglar. Kaltaklar ketgan cho'zilib. Men sekin sal salqin tushganda mana oralarini mana ularni tozalab chiqaman endi mana. Hozircha o'zini o'zi salqin qilish kerak mana. Qarang, ketdi mana mana shular keyingi yilga xolagan mevani endi qarang. Mana. Buni qarang. Mana undan umuman bitta ko'z, ikkita ko'z qo'ygan ekanman. Endi kaltakni qarang. Ozgina meva, lekin bu kaltakni qarang mana. Boshmaldag'imdan katta ketgan cho'zilib mana. Oho. Buni qarang. Ehe. Tak. 1 metr, 2 metr, 3, 4 metr kaltak suribdi. Endi mana keyingi yilga xudo xolosa shundan bir 4 ta ko'z qo'ysam, mana bizga 4 vosh katta mevani qiladi. Mana endi bu yil semirgani tanasi mana. Mana. Mana shu yil semirgani. Mana. Agar tushuntira olgan turgan bo'lsam, mana undan umuman ko'z qo'ymaganman mana. Yonidan bitta chiqibdi, mana bu ham qarang, hozir mana. Qo'lim bilan qo'lim bilan teng bo'lyapti. Mana bu ham. Ikkita ko'z qo'ygan ekanman mana. 1, 2 ta. Mana meva ham qipti ham mana qarang, kaltak pishiryapti. Bu dehqonchilikda uzumni shunaqa odatlar bor. Yana ko'rsataman hozir. Xo'sh. Qarang, olmalarimiz ham bo'lib yotibdi. Xudo xolasa. Mana yana. Umuman hech qanday kaltak kallaklab kesganman mana. Bu pishyapti kaltak. Mana narigisi pishyapti, mana sarg'ayib turibdi. Bu ham pishyapti. Keyingi yilga mana ikkitadan, uchtadan ko'z qo'ysam, xudo xolasa, mana shu 3 boshmi, 2 bosh meva qilganda ham o'sha 1.5 kilolik meva qiladi. Bu tajribani bil tavakkal qildim. Bu bunaqa qilmas edim. Men ham qo'rqaverar edim. Shu juda ham mayda aydaqa ishda bu ham. Mayda bachkana ish mana buni ham qarang.
umuman mushtimdek o'zi qolgan holatga qilaman. Bitta chiqibdi, ikkita, uchta chiqibdi mana. Bu ham keyingi yilga mana xolagan mevani beradi mana. Ularda ham mana mana o'sha chimbarki qolsin, o'rtasini olib tashlaysizlar mana. Mana. Hozir hech bo'sh kelmaylar o'rtoqlar, ichidan o'sha salqin-salqinda poydan bo'ylam. Ularni baylab chiqamiz mana. Mana sizlar bildan keyingi aytgan mevani beradi. Yana mana bu yerni qarang endi. Mana. Bundan ham 1 2 ta 3 ta ko'z qo'ygan. Mana endi kaltakni qarang. Qo'shmal dag'im bilan teng ketyapti mana. 3 ta kaltak chiqaribdi. Ha bundan bitta qo'yib qo'ysam bo'ldi. Mana endi yana pilis o'zi. Mana tana semirganlar mana. Mana yangi semirgan mana. Mana mana shular yangi semirgani mana. Ko'rinyaptimi mana? Natija bor. Mana maydalarda ham qarang mana. Mana shu yorilgani mana semirgapti mana. Tushuntira olgan bo'lsam. Ana mana ularni qarang. Bu ham mana. Bitta ko'z qo'ygan ekanman, ikkita. Ularda mana endi sekin parayad qilamiz mana bularni. Ularni tozalab chiqamiz mana. Mana mana shular endi keyingi yilga mevani qiladi. Buni ham tanasi mana. Mana shu semirgani bo'ladi mana. Mana. Shu semirgani natija. Rezultat bor degani. Yana tarasidan tozalab chiqqanman. Yana yangi nimalar chiqibdi, bularni tozalayman. Bu degani zo'r, amal zo'r ketyapti. Albatta tagiga o'g'it berganmiz. O'sha selitra azotlarni. Buni qarang mana. Mana u ham umuman umidni uzgan uzumlarim men tamom degani bu. Buni qarang. 1 3 4 ta ko'z qo'ygan ekanman. To'rovdan chiqqan kaltakni qarang mana endi. Juda zo'r mana. Ha, bahorda xudo xolasa mana undan 4 ta ko'zni qo'yaman. Mana undan 4 ta ko'zni qo'yaman. Buni olib tashlayman, maytani buni olib tashlayman. Ana endi sizga mana u tana semiradi, mana semirgani mana. Mana shu semirgani bo'ladi o'rtoqlar, ko'rib olinglar mana. Bu eski tana, bu yangi mana semirgan. Mana ularni olamiz mana tozalab. Mana endi shunday qilib ancha mana hozir necha yildan beri men nima qilgan bo'lsam, yil shu yangi tajriba bo'ldi. Bu dehqonchilikda professor yo'q. Ana yana ko'rsataman. Mana, mana shu zimimizda ham hech qancha cho'p qo'ymaganman. Mana mevasi, mana kaltagi pishyapti. Natija bor. Mana mana shundan ham qarang endi. O'kini ham ko'rsatdim. Mana. 1 2 ta 3. Boshni qarang mana. 2 kilo chiqadi. Kerak bo'lsa. Mana endi. Mana uzumlarimizda ham qarang-chi mana. Tak. Ikkita ko'z qo'ygan ekanman. Uchta. Mana kaltak pishyapti. Sarg'ayib turibdi. Keyingi yilga qo'rqmay mevani bundan olaveramiz. Umid bor. Mana mevani qarang. Yana mana qarang. Mana uni bundan bir ko'z, bundan bir ko'z qo'yibman. Kaltaklar pishyapti. Mana shu hozirgi holatda kaltaklari sarg'ayib turgan bo'lsa, keyingi yilga siz o'zingiz doni katta bo'ladi. Shu bir do'stimiz tushunmabdi, shuncha gapirsam ham. Uni endi ko'rsa ko'rmasa, bizni bog'bonlarimizga, do'stlarimizga mana qarang. Mana. Bundan ham 4 ko'z qo'ygan ekanman. 1 2 3 ta 4 ta. Mana to'rovdan bitta shoqidan 2 boshdan meva bergan. 8 bosh meva bizga mana shunday bo'ladi. Pilis mana kaltagi pishyapti. Mana. Mana 2 bosh mevani qarang. Normalli. Keyingi yilga bemalol mana shundan 4 pindikmi 5 pindik qo'yib mevani olaveramiz. Mana shu keyingi yilga avvalo xudo mana shular keyingi yilga mevaga garantiya. Ya'ni doni katta bo'lishiga garantiya. Shu doni katta qilish bo'ladi keyingi yilga. Bil bo'lari bo'lib nima bo'lsa bo'ldi. Shuning uchun hali ham bo'lsa o'sha ortiqcha shoxlarini
ixtiyot bo'lasiz, qaraysiz, tozalaysiz. Demoqchimanki, uzumni donini katta qilish hozirdan, bir yildan bo'ladi. 2 yil oldin, 3 yil oldin harakat qilasiz. Mana buni shoqini mana 3 metrga 2 metrga cho'zib kelganman, mana olib kelib, bularni ham mana bitta ko'z, ikkita ko'z qo'yib olib kelganman mana mevalarni. Mana endi buni shunday qilib cho'zib olib ketaveradi. Mana yana qoradamiz keladi, qarang. Voy, mana bundan nechta ko'z qo'ygan ekanman. Tak, 1, 2, 3 ta, 4 ta, bittasi qurib qolgan ekan, 3 tadan mana mevani qarang. 1.5 kilo meva. Plus pishyapti kaltaygan. Eng shu uzum o'zim degani, ayamni kesaverasiz, kesib tashlaysiz. Mana. Bitta ko'z qo'ygan ekanman. Lekin mana kaltay pishyapti. Bunda ham mana 1, 2, 3, 4 ta qo'ygan ekanman. Mana kaltay pishyapti. Hozirdan uzumingizni mana shu kaltay pishishiga qarab, keyingilga nima bo'ladi, qo'rqmay, xursand bo'lib yuraverasiz. Mana shuncha yil uzum qilgan bo'lsam, mana hali ham asta-asta o'rganyapmiz, dehqonchilik shunaqa bo'ladi o'rtoqlar mana. Mana qarang, boshlarini. Mana endi bunga suvni urib beramiz. Ozgina o'sha nimani beramiz. Sulfatamonni, tuzli dori, tuz dori, shakar dori mana. Mana. Yana bir bora barcha bizni ko'rib turgan Rossiya o'lkasiga yurganlar, furani cho'pirlari, yo'llaring oq, do'stlaring haq bo'lsin. Alloh taolo o'z panohida adrasi Muhammad Esalomni yetib olgan. Rahmangayini guruhpasi oltarilik furani cho'pirlari sog' bo'linglar, ehtiyot bo'linglar. Yo'lda albatta zuvachka chaynab, qurit yeb yuringlar, uyqu kelganda dam olinglar, ehtiyot bo'linglar. Allohning karami keng, doim bismilloh deylar. Mashinaning oldiga borganda keldi voy qalaysan deb boshini silab ertalab uyg'oninglar. Barcha bizni ko'rib turgan dunyo bo'yicha do'stlarga salomlar. Saxalin, Krasnodar, Volgograd, yana Kaluga, Sankt-Peterburg, Moskvaliklar, bozorda yurgan do'stlarimiz bor. Kamchatkaliklar, Vladivostok, Boburjon do'stimiz. Turkiyadagilar, amerikaliklar qo'shilibdi, germaniyaliklar, qalislar, polshaliklar, Arabiston, Turkiya, yana anu koreyaliklar. Jami qozog'istonlik do'stlar, yaxshimizlar. Tojikistonliklar, qalislar, qirg'izistonliklar, o'zimizda O'zbekiston, Surxondaryo issiqlar yaxshimi? Xorazm, qalay? Xorazm, Qoraqalpoq. Yusubboy onaga salom. Sanabar Rahmonova. Pirus. Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryoliklar. Jizzaxliklar, Samarqand, Toshkent, Farg'ona, Andijon demay va Tirtir mahallasidan alangalik salom. Farg'ona oblast, Oltar rayon, Xorazon qishlog'ining Tirtirma, Tirtir o'lchov birligi, 1 tir, 2 tir, ya'ni 100 sentimetr, 1 kvadrat metr degandek o'lchov birligi tir bo'ladi. Mana hurmatli o'rtoqlar, uzumlarga hozirdan e'tibor. Albatta, o'sha kasalliklarga qarshi kurashga ertaga yana alohida ko'rsatuvlarni qilamiz, xudo xolasa ertagadan. Hozircha o'sha nima kasalliklar bo'lsa, albatta o'sha nimaga ovorib o'sha kasalligini Agro magazinga ovoring, o'zi javob beradi. Ertaga yaxshi yangiliklar bor, xudo xolasa. Mana hurmatli o'g'illar, dehqonchilikda bir yildan keyinga qanday qilsa doni katta bo'ladi. U do'stimiz yaxshigina nima qildi? Alloh rozi bo'lsin, nima bo'lsa ham yozibdi-ku. Endi shunaqangi bir ajoyib sodda insonlar bor. Xuddi bir hozir donini katta qilib berishda yo'q, donini 3 yil oldin urinadi, 4 yil kerak bo'lsa 5 yil oldin urinadi. Ana sizga zo'r bo'ladi. 2 yil, 3 yil o'sha har qanday daraxtga yaxshi qarasangiz, keyin o'zidan o'zi bo'laveradi. Qo'rqmay kesasiz, tanasi katta bo'lgandan keyin nimani ko'taraveradi. Lekin shunaqa ozgina agrotexnikalari bor. O'zbekistonimizda hamma joyda bo'ladi. Qozog'istonda ham, Qirg'iziston, Tojikistonda ham yerlari zo'r. Nima bo'lsa ham O'rta Osiyoda tug'ilganimizga Allohga hamd sanolar bo'lsin. Intimoqligimiz zo'r bo'lsin.
do'stlik, do'st bo'laylik, og'a bo'laylik, intimoq bo'laylik, qo'shni qardosh respublikalar. Shuning uchun omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana hozirgina ozgina hozir yana mevalarni ko'rsatib o'taman. Kim sanatoriyaga borgis kelsa aytaveringlar, joylab qo'yaman. Zo'r sanatoriyalar, ham arzon narxlari. Omon bo'linglar. Mana endi qaranglar. Xo'sh. Mana qumlarimiz i hammayda bitta qovoq paydo bo'lib topdi. Ha, mana. Qarang. Endi bu go'zal manzara bu. Ajoyib. Inson tomosha qilib bahridirlik ochiladi. Yana bunday qarasiz, mevalarni qarang. Qarang. Natijalar ko'ringanda maza qilasiz. Mana gala olmamiz. Oho! Shamol zo'r bo'ldi to'g'ri. To'kildi. Va mazayu, qatir buni qoqib qo'yamiz. Qarang. Ranglarni shoptog'ini qarang. Ana uni qarang. Mana anjir shoptog'lar 3-chisi pishishni boshlagan. Ajoyib. Qidini qarang. Oh. Bismillahir rahmanir rahim. Buni qarang mana. Buni postini archib yesangiz bo'laveradi. Bismillahir rahmanir rahim. Qidini bilyapsizlar? Oh, shuftonli hid eng zo'r hid. Har bir mevani hidi ajoyib bo'ladi. Bismillahir rahmanir rahim. Asal bo'lib ketdi-ku. E, malades. Hurmatli o'rtoqlar, mana shu dunyoning qayerda bo'lsa meva yeyaptilar-u. Danagini olib kelib, ekib qo'yinglar, o'ziga o'xshab bo'ladi. Savol tushgan ekan. O'ziga tortadi meva qilaveradi. Danak olmami, nokmi? Nima bo'lgan narsani urug'ini eksik bo'laveradi. Oh. Hidini qarang buni endi. Oh! Ha? Baqa ke, eshitmayapman. Ke, eshitmayapman. Bismillahir rahmanir rahim. Shu kim bizni ko'rib turgan bo'lsa, shunaqa shoptoqli ekish nasib qilsin. Musofirdagilar omon bo'ylar, sog' bo'ylar. Shunday yurtimiz bor. Qarang mana. Nima hozir uyimda 100 xil meva bo'lib pishiyotibdi. Bu yurtimiz jannat, bamisoli jannat. Shuning uchun har qancha Allohga hamd salolar aytsak arziydi. Shunday yurtda tug'ilganmiz. Hozir mana Kamchatka deb bolalar mana qanaqa joyda yuribsizlar? O'sha Saxalin tomonlarda. Bizda bo'lsa hamma narsa pishiyotdi. Ho! Ha? Yugitdi? Mana yugit so'rayapti o'g'lim. Ma.
Mana qadan kel. Shoptoli yeyapman. Shuning uchun shunda yurtimiz bor. Ko'chatni olagan turdan bor to'g'ib beramiz. Mana. Ol. Olman tegi tashadim. Bismillah. Mana. Ha? Bugun to'g'ana. Suv sab turdim. Yana bitta yeman shekilli. Voy. Oqlisi deylardi. O. Ha. Aspot yuchi. Mana bo'l. Mana. O, bu yerda olib kel baqa. Kino qolam. Bismillah. Voy. Ana. Ana. Bo'stonliqqa salom. Toshkentliklar. Barcha do'stlarga. Bekovatliklar, qalaysizlar? Ana. Daragida ekib qo'yasizlar. Hurmatli o'rtoqlar. Aman bo'ylar, sog' bo'ylar. Maladesi bosib. Xat yozinglar. Mevalarni hozir Delionni obrezga boraveradi. Uzumlarni orasiga shoqini qo'xmay olaverasizlar. Ertaga yaxshi zo'r yangiliklar bor. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.